Qozog'iston va Qirg'iziston shunchaki qo'shni emas, strategik hamkor mamlakatlar. Joriy yilda respublikalar orasidagi tovar aylanmasi 530 million dollarni tashkil qildi. Kelajakda bu raqam 1 milliardga yetishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda ikki davlat o'rtasida 1100 qo'shma korxona mavjud. Anton Rip o'zaro biznes hamkorlikning ijobiy jihatlarini anglab yetgan tadbirkorlardan. Uning ishlab chiqarishi 6 yil davomida mahsulot hajmini bir necha marta oshirishga muvaffaq bo'ldi va bozordagi bo'sh o'rinni egallay oldi. Поняли, что на нашем рынке нету подходящего материала. Bozorlarimizda, shu jumladan Qozog'istonda buyurtmachi mablag'ini tejaydigan va ayni vaqtda binolarda issiqlik sarfini kamaytirishga imkon beruvchi materialga ehtiyoj borligini ko'rdik. Tabiiyki, bu muammoni hal etishga harakat qildik. Qozog'istonda 100tacha qirg'iz kompaniyasi faoliyat yuritadi. Qirg'izistonda turli sohalarda ishlab turgan Qozog'iston kompaniyalari soni esa 10 marta ko'p. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish, qayta ishlash, go'sht tayyorlash bo'yicha ishlayotganlar ko'p. Har yili, har kuni davlatlar orasida tovar aylanmasi ortib bormoqda. Ekspertlar aytishicha, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida birgalikda ish yuritish va bojxona to'lovlari bekor qilinishi ham mamlakatlar o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlik kengayishiga turtki berdi. Qirg'iziston iqtisodiyot vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, 2018-yildagi tovar aylanmasi avvalgi yildagidan 10% yuqori bo'ldi. Joriy yilda u yana 12% o'sadi. 2020-yildan analitiklar fikricha bu tendensiya saqlanib qoladi.